Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah. Savol: quyon go'shti yeyishlik halolmi, debdilar. Ba'zilar quyonning qulog'i eshaktikiga o'xshaydi deb uni harom deyapti ekan. Bu botil qiyos. Bir narsaning shakli unga o'xshaganligi uchun shariatda harom bo'lib qolavermaydi. Buni botilligiga bir misol aytay. Mana qarang, hozir siz eshakning qulog'iga quyonning qulog'ini o'xshitib harom deyotgan bo'lsangiz, aslida yovvoyi eshak halol. Mana zebralar. Sahih al-Buxoriyda hadis bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ovlangan eshak go'shtidan yeganlar hajda, ihrom paytida. Abu Qotada ovlagan bo'lgan. O'shani go'shtidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yeganlar. Yovvoyi eshak bo'lgan bu. Yovvoyi eshak, ya'ni o'sha zebra simon eshak. Uni qulog'i bo'lmaydi, hamma narsasi eshak uni, faqat yovvoyi eshak. Demak, bu gap botil. Uni ustiga Sahih al-Buxoriyda aynan quyon go'shti haqida hadis kelgan. Anas radhiyallohu anhu aytganlar: "Anfajna ardaman ala ahdi nabiy sollallohu alayhi vasallam." Rasulullohning davrida bir quyonni quvladik degan. Hammamizni charchatdi. Hattoki men yugurib ushlab oldim degan. Keyin shunda Abu Tolha quyonni so'yib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga haligi sonini jo'natdi degan. Bu ochiq dalil mana Sahih al-Buxoriydagi hadis: quyon go'shti halol. Vallohu alam.